Bugun siz bilan bir qiziq voqeani o'rtoqlashmoqchiman. Bu Kobra effekti deyiladi. Nomi qanchalik qiziq bo'lsa, mavzusi undan ham qiziq. 1900-yillarning boshida Britan mustamlakachilari Hindistonning Dili shahridagi jiddiy muammoni hal qilishga kirishishadi. Atrof zaharli kobralar bilan to'lib ketgan edi. Butun Hindiston bo'yicha har yili 20 ming nota o'lim holati qayd etilar edi. Bu xavfning oldini olish uchun Britaniya hukumati o'ldirilgan har bir kobra uchun pul mukofoti e'lon qildi. Mahalliy aholi ko'chalarga otilib chiqib, ilonlarni ovlashga, o'ldirib, tanasini topshirishga kirishib ketishdi. Reja ish berdi, ammo ma'lum bir vaqtgacha. Ko'p o'tmay kobralar qimmatbaho daromad manbaiga aylandi. Mahalliy odamlar shunchalik ko'p mukofot olishni istab qolishdiki, ular kobralarni xonadonlarda yetishtirib, o'ldirib, keyin hukumatga topshira boshlashdi. Ilonchilik daromad manbaiga aylandi. Britaniya hukumati hayron edi. Ilonlar kamayish o'rniga battar ko'payib borayotgan edi. Bir necha yildan so'ng ular asl holatni bilib qolishganidan so'ng mukofot pul berishni to'xtatishdi. Bir zumda kobralar o'z qiymatini yo'qotganidan keyin ilon ko'paytiruvchilar ularni ko'chalarga qo'yib yuborishdi. Ko'chalar yana ilonlarga to'lib ketdi. Aytishlaricha, muammo hukumat aralashishdan oldingi holatdan ham yomonroq tus olgan edi. Bu voqea Kobra effekti tushunchasini paydo qildi. Donishmandlardan biri aytgan ekan, qoida va cheklovlar qanchalik ko'p bo'lsa, odamlar shunchalik qashshoqlashadi. Reja qanchalik ayyor bo'lsa, oqibat shunchalik g'aroyib bo'ladi degan edi. Mana shunaqa aziz do'stlar, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.